Xabaringiz bor, yaqinda o'zbek o'g'loni Yaponiyada dengizda cho'kayotgan o'smirni qutqarib qolgani haqidagi xabar Yapon ommaviy axborot vositalarida namoyish etilgandan so'ng O'zbekiston internet tarmoqlarida ham keng tarqaldi. Yaponiyada tahsil olayotgan Eldor O'rinboyevning ko'rsatgan jasorati munosabati bilan Yaponiyaning O'zbekistondagi elchisi Yoshinori Fujiyama ham minnatdorlik bildirdi. Bu haqda avvalgi dasturlarimizda ham xabar bergan edik. Eldor Jizzax viloyatining Paxtakor tumanidan bo'lib, uning qilgan ishdan butun o'zbekistonliklar qatori ota-onasi ham faxr tuyg'usini his etmoqda. Okinawa kenyaru Kaihin Kouen. Dengizga tushib cho'kayotgan bir kishini qutqarish oson ish emas, hatto xavfli ham. Qolaversa, bir necha soniyada vaziyat yomon tarafga o'zgarib ketishi ham mumkin. Agar qutqaruvchi umrida dengizga tushmagan bo'lsa, bu undan qo'shimcha jasorat ham talab qiladi. Barcha anglab turganidek, o'sha lahzada qutqaruvchilikni zimmasiga olgan o'zbekistonlik yigit Eldor O'rinboyev Jizzax viloyatining Paxtakor tumanida voyaga yetgan, sodda, mehnatkash, bir so'z bilan aytganda chapani yigitlardan. O'g'lining e'tirof etilayotganidan faxrga to'lgan ota-onasi uning yoshligidan sporting, boks va kurash turlari bilan shug'ullanib bir necha bor sovrindor bo'lganini, kollejni tamomlagandan so'ng Yaponiyadagi universitetlardan birida o'qish istagi borligi va hozirda bu istagini amalga oshirish uchun universitet tayyorlov kursida ta'lim olayotganini ma'lum qildi. Sportlarga qiziqardi, kurash bo'yicha ham birinchi o'rinlarni olib kelardi, boks bo'yicha ham respublikalarga chiqib birinchi o'rinlarni olgan edi. Chet elga o'qishga ketaman deb Yaponiyaga tayyorlanib ketdi. Mana shuda o'qiyapti, yaxshi xudo. O'z panohat asrayapti uni. Shu xabarni eshitib juda hayajon bosdi. Juda xursand bo'ldik. Ustozlari, domlalar telefon qildi. Tashakkurnoma bildiryapti. Xursandda ular ham. Ular mendan ham xursandda. Xudo xolasa o'zi ham kecha so'z berib aytdi. Vatanimga xizmat qilaman deb va'da berdi hammasini. Eldor qilgan ish kimlar uchundir oddiy holdek tuyulishi mumkin, ammo o'z hayotini xavf ostiga qo'yib qaror qabul qilish oson emasligi barchaga ma'lum. Yigitning ota-onasiga minnatdorchilik bildirish maqsadida uning uyiga borgan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari ham cho'kayotgan har qanday kishini qutqarish uchun birinchi navbatda ichki qo'rquvni yengish va alohida ko'nikmaga ega bo'lish lozimligini, bunda Eldorning xatti-harakati yuksak insoniylik namunasi ekanligini ta'kidlashdi. Ham yurtimiz Eldor O'rinboyevning Yaponiyada ko'rsatgan mazkur jasorati yurtimizdagi barcha yoshlarga o'ziga xos bir o'rnak vazifasini o'tadi. Aytib o'tishimiz kerakki, ham yurtlarimiz orasida bunday jasoratli, fidoyi, shijoatli yoshlarimiz juda ham ko'p. Eldor O'rinboyevning ota-onasiga minnatdorchilik bildirdik. Albatta, bu har bir ota-ona uchun sharaf, qolaversa uning tengdoshlari, o'quvchilari uchun o'rnakdir. Biz Eldor bilan bog'lanishga harakat qilib ko'rdik, ammo o'qish bilan band chog'i video qo'ng'irog'imizga javob bera olmadi. Albatta, yurtimizda Eldor kabi mart va jasur, bilimga chanqoq yigit-qizlar ko'pchilikni tashkil etadi.